assalomu alaykum sanjar aka yaxshimisiz qalaysiz sog'liklaringiz yaxshimi bir haftalik natijalarni sizga ko'rsatmoqchi edim natijalar yaxshi sizni o'qib kelgandan keyin bir haftalik natijalar zo'r chiqyapti lekin sizga hozir haftalikni ko'rsataychi ko'rasiz az qancha bo'lgan ekan mana sanjar aka sakson to'rt dollar bo'lgan ekan eng zo'ri nastakta bo'lgan bu ekan buni ushlaganman nastakta hozir yevro dollarn mana bu hafta endi bu tugaydi natijani kutamiz endi keyin qancha bo'lar ekan qayoqqa qarab ketadi bu bozor hozir sizni strategiyangiz bo'yicha ki, bozorga kirilgan bu yerda strategiyaga amal qilsa ishlayverar ekan boshqa bir nimalarga asosan savdo qilsa baribir bəra ham minus bo'lib ketadida shunga yangiliklaringiz bo'lsa boshqa bir strategiyalarni yaratib qolsangiz bo'lishib turingda shuni robotizga chegirma qilsangiz avval darslikda chegirma qilgandi o'shalarni mabodo chiqarib qo'ysangiz video qilib qo'ying s hu strategiyangiz uchun rahmat sanjar aka shuni sizga aytib qo'ymoqchi edim yangiliklaringiz bo'lsa bo'lishib turing sog' bo'ling